O'zbek tilida biz yo qol, yo ket deymiz. She'riyat tilida esa kirib chiqavermang, sovib ketdi uy. Ochib, yopavermang eshik ulgurni. Kiritishgan bo'lsa, bulg'ash kerakmi? Allohning dargohi bo'lgan ko'ngilni. Chiqing, bora qoling, bayram tugadi. Muzlab qolmasidan yuragim butkul. Mening qalb uyimda mehmonlar emas, uning egalari qolgani ma'qul. Rizolik so'rayman, sog' omon boring. Chiqiboq chalasiz yana bir kuyni, bilaman, bugunoq taqillatasiz eshigi ko'ringan boshqa bir uyni. Nachora, uyi yo'q, musofirsiz siz. Karvon saroylarda o'tadi umr. Eshiklar mayliku, siz hatlab o'tgan ostonalarga ham tilayman sabr. Tezroq keta qoling, bo'ling, shoshiling. Vaqt kerak supurib olishim uchun, bilib bo'lmaydi-da, bugun uyimning chinakam egasi kelishi mumkin.